O'zbekistonda karantin choralari kuchaytirilar ekan, hukumat koronavirusning tarqalishi oldini olish yo'lida dehqon bozorlari, supermarketlari va oziq-ovqat mahsulotlari sotiladigan do'konlardan tashqari odamlar to'planadigan deyarli barcha jamoat joylarini yopishga qaror qildi. Mijozlar oqimi butkul to'xtagan bunday kunlarda kichik tadbirkorlar og'ir moliyaviy qiyinchiliklarni boshdan kechirayotgani xabar qilinadi. Bugun biz ko'proq Abu Muslim taxallusi bilan tanilgan Beshbarmoq oshxonasi asoschisi Adham Atajanov bilan aynan shu mavzuda suhbatlashishga qaror qildik. Albatta, karantin talablarga muvofiq biz u kishi bilan yuzma-yuz uchrasha olmadik, lekin internet bilan bog'liq sabablar tufayli, qiyinchiliklar tufayli bizning virtual jonli muloqotimizning ham imkoni bo'lmadi. Shunga qaramay, Adham Atajanov kichik tadbirkor o'laroq o'zining biznesi karantin davrida qanday qiyinchiliklar bilan yuz kelayotganini so'zlab berishga rozi bo'ldi. Hukumat joriy etgan karantinga biz hamma taraflama qo'shilamiz. U masalan hukumat o'zi ham karantin joriy qilmaganida va o'zim oila boshlig'i sifatida oshxonamni yopmoqchi bo'lib turdim. Chunki oshxonada ahli oilam, bolalarim, o'zimiz ishlaymizda. Yana kimdir kasal odam kirib yuqtirib, keyin bizni oshxona sababchi bo'lib boshqalarga yuqishiga bo'lishni hech kim istamaydi. Shuning uchun yopdik. Oshxonamdan boshqa mana tirikchilik manbayim yo'q. Biz masalan oilada 10 ta odammiz, qariyalarimiz bor, nevaralar bor, 10 ta odam shu ro'zg'orimizni tebratib turibdi. Endi men bu oshxona karantinga yopilmasidan oldin texnik sabablarga ko'ra bir 2 haftacha ishlamagandim. Keyin orada ishladik, 2-3 kun ochilganday bo'ldi-ku, keyin karantin sabab yana yopdim. Oilamiz o'sha oshxonadan boshqa anaqa tirikchilik manbai yo'q. Bunday force major holati bo'lishini hech odam o'ylamas ekan, men yig'ib, g'amlab, bosib qo'ygan joyim ham yo'q edi. Kunlik, misol uchun bugun topamiz, bugun yeymiz, shunaqa holatda edik-da. Uni oldindan 10 kun ishlamaganimiz, keyin bu yo karantin bo'lgani ozgina bizga qiyinchilik tug'dirdi. Ozgina qiynalgan joyimiz bor. Shu oshxonani davlat karantin qilib yopishini hech o'ylamabmiz, kutmabmiz. O'shanga kutganda ozgina g'amlab, jamlab qo'yardik. Shu joyda ozgina qiynalib qoldik-da. I ko'pchilik menimcha shunaqa bo'ldi. Force majorda endi kutilmagan bo'ldi. Buni hech kim ataylab birini sindirish uchun qilmaydi-ku. To'g'ri tushunishimiz kerak. Mana hukumat ham tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, bankrotlikdan saqlab qolish yo'lida bir ikki narsalarni qilyapti, qarorlar chiqdi. Soliqdan yengillashtirish, tekshirishlar yo'q. Shunga o'xshaydigan juda ko'p anaqalar bo'lyapti. Endi buni biz ta'sirini karantin tugagandan keyin bilishimiz mumkin. Ya'ni o'zimizni o'nglab olamizmi, o'nglab olmasligimiz ham mumkin-da, bankrot bo'lib ketishimiz ham mumkin. Men oshxonam o'z xolimdan qurganman. O'sha ko'chani yuz bo'yida bo'lgan uchun, keyin bu arenda, ijara emas. O'shanga uncha qiynalib anaqa qilib qolgan joyim yo'q. Men eshitishimcha o'sha ijarasi bor, ijaraga turganlar ham ishlamayotgan sababi o'sha ijara pullarini olmayapti deb bitta ikkitasidan eshitdim tanishlarimdan-da, to'xtatgan. Boshqa joyda bilmadim qanday anaqa qilishgan, lekin hamma force majorku, hamma unaqa talab qo'ya olmasa kerak. Lekin men o'zim uyim bo'lganim uchun, o'zimni binom, shaxsiy mulkim bo'lgani uchun unchalik bu muborada qiyinchilikka duch kelmadim. Biz oshxonamizda asosan oilaviy korxona qilib ochganman. Men ahli oilam, 2 ta o'g'lim, shetta administrator, ofitsiantlik, poverlik o'zlari qilishadi. Lekin 2 ta farrosh ayol bor. Farrosh ayol yana oshpoz yordamchisi bor. Ular hozir ta'tilda. Ta'tilga ana qilib chiqardik. Ikkalasi ham beva, qiynalgan. Endi qo'ldan kelguncha yordam qilib ana qildik-ku, lekin menimcha endi karantin qancha uzoqqa cho'ziladi shunga bog'liq. Agar uzoqqa cho'zilib ketadigan bo'lsa, masalan, holat o'sha koronavirus tufayli holat o'nglanmay uzoqqa boradigan bo'lsa, aniq qiynalishi aniq. Men o'zim ham ularni aytamanku, o'zim ham qiynalishim aniq bo'lib turibdi. O'shanga tezroq Alloh taolo o'sha dardni tezroq darddan o'sha xalqimizni, millatimizni, vatanimizni tezroq xalos qilsa yaxshi bo'lardi, duo qilib turibmiz shunga.
juda ko'p tanish o'rtoqlarim, birodarlar bor, har xil biznes, har xil narsa yuritadi-yu, hozir hammasi sabr qilib, to'g'ri tushunib o'tiribdi. Lekin moddiy ahvollari ko'pchilik tanishlarimiz, masalan, kunlikda, misol uchun, bugun topadi, bugun yeydi, erta topadi, erta yeydi, sahobalar davridagi shunaqalar ko'p. O'shalar ozgina qiynalgan joyi bor, lekin hech kim qiynalyapmiz, u bu deb norozilik qandaydir bildirmasdan sabr qilib, ya'ni hammani boshiga kelgan to'y deydi-yu, o'shanga sabr qilib o'tiribdi. Bu ham o'sha karantin qancha uzoqligiga bog'liqdi, ya'ni sabr qilib, sabrni ham chegarasi bor-da bular, masalan, yeydigan narsasi qolmasa, bilmadim, ahvollari nima kechadi, nima qo'yadi. Shunga bog'liq bu narsalar karantinning muddatiga. Hozir men o'sha produktlarim bir 10 kun, 15 kunlarga yetkizsa bo'ladi. Hech kim orada kasal bo'lib qolmaslik sharti bo'lishi kerak. Kasal bo'lsa yana dori, darmon, shunaqa narsalar ortiqcha xarajatlar bo'ladi. Produktim bir 10-15 kunga yetadi. Unimiz bor edi. Nonni uyda o'zimiz yopib, o'zimiz tayyorlab anaqa qilyapmiz. 10-15 kundan keyin bilmadim. Endi u hozir men 10-15 kunda yotgan shu oshxona biznesimni oboroti. Shuni yeb yotibmiz hozir. Shu tugagandan keyin bilmadim, qarz kurs qilamizmi, keyin yana ochish uchun qarz olamizmi, yoki davlat o'zi qandaydir ana foizsiz mablag' berib turadimi? Shunaqa narsalar. Agar davlat o'sha biznesni qaytib o'nglab olish uchun, masalan, anaqasiz foizsiz bir qandaydir yordam, anaqa pul, ya'ni qarzda, bu tekinda yotganimizda qarz berib anaqa tursa, nur ustiga nur bo'lardi. Lekin foiz bo'lmasligi kerak. Agar gapni umumiy qilib aytadigan bo'lsam, karantindan biz moddiy zarar ko'ryapmiz, lekin sabr qilib, to'g'ri tushunib turibmiz. Masalan, biz oilamizda 10 ta odam, shu hammamizning biznesimiz shu bitta, tirikchilik manbayimiz bitta. O'sha uchun karantin ancha cho'zilib ketsa, cho'zilmasin, tezroq yaxshi bo'lib ketsin, cho'zilsa qiynalishimiz u aniq. Endi o'sha paytda hozir kimdan pul so'rasam bo'lmaydi, chunki hammani boshiga tushgan shu. Hammani biznes to'xtagan. O'shanda davlat o'zi qandaydir bir mablag'ni, bir qandaydir bir qarz sifatida bir yordam qilib yuborsa yaxshi bo'lardi. Ayniqsa kichik biznes uchun-da. Rahmat.